mashinasini tuzatayotgan erkak yonida 2 yoshlar atrofidagi o'g'ilchasi aylanib yurganligiga ahamiyat bermadi. Bolakay esa ko'ziga chiroyli ko'ringan yoqilg'i, ya'ni benzinni ichib yubordi. Маленький ребенок поступил в крайне... Bola juda og'ir ahvolda, hushsiz holatda va og'ir nafas qisishi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Kasallik tarixi anamnezga ko'ra, bola shifoxonaga kelishidan taxminan 3 soat oldin ota-onasining e'tiborsizligi tufayli belgilanmagan idishda qolgan benzinni ko'p miqdorda ichib yuborgan. Benzin nafas yo'llarini, bosh miyani zararlaydi va buning oqibatida og'ir ensefalopatiya, og'ir va qo'shilib ketuvchi pnevmoniya, miya shishi va o'pka shishini rivojlantiradi. Aynan shunday og'ir ahvolda bola shifoxonaga tushgan va sun'iy nafas oldirish apparatiga, ya'ni o'pka sun'iy ventilyatsiyasiga ulangan. Unga intensiv davolash choralari ko'rsatilgan. Bu esa o'pka va miya shishini kamaytirish, pnevmoniyani davolash va oldini olish, shishlarga qarshi terapiya hamda antibiotiklar berishni o'z ichiga oladi. Получил ребенок. Ko'rinishidan chiroyli bo'lgan har qanday narsa xavfsiz emas ekanligini biz kattalar yaxshi bilamiz, ammo bolalar buni anglagunga qadar bizning e'tiborimizga va nazoratimizga muhtoj. Agar o'sha nazorat bir oz susaytirilsa, sizning oilangizning kichik vakillari ham xuddi mana shunday holatga tushib qolmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Shu bois hech qachon ularni e'tiborsiz qoldirmaylik.